Buncha uzoq tashiysiz? Alo, ha, adasi. Ha, yana ish chiqib qoldi. Ha, endi uyga ketaman dedim, yana yangi ish chiqdi. Katta ish. Nima ish? Haligi, anavi drakon tikish. Aa, rosa katta drakon ekan, shunaqa charchadim. Ey, gapirmang. Pul kerak-ku hozir. Bolalarni maktabga yig'ish kerak, bilasiz. Rosa charchadim, jonim o'zim. Siz qayg'urmasangiz, kim unga qayg'uradi? Endi ketmoqchi edim, ish chiqib qoldi-da, ko'ryapsizmi? Bu ham ish tugamaydi. Ha, borsam oyoq qo'llarim massaj qilib qo'yasiz. Voy, asalim o'zimni sevaman sizni, sevaman. Xo'p, xo'p jonim. Buncha uzoq tashiysiz? Birinchi marta ko'rishim bunaqa klientni.